Assalomu alaykum. Rishtonga kelganmiz. Nechta inkubator oldilaring? Hozir beshta. 5 ta bo'ldi. Mana 2000 talikdan 2 ta olishdi. Bunisi 1000 taliklar. Mana bir donasi eski variantdagi, bir yil 3 yil oldin olishgan. Mana bu 2000 talik inkubatorimiz. Hop. 1000 talik, mana buni yana olib kelib berdik. Xo'p, Instagramda har bitta inkubatordan, 2000 talik inkubatordan 10 million, 10 milliondan, 10 milliondan topar deganga kommentariy yozishyapti. O'zing ishlasangchi, o'zing ishlasangchi. Mana shu insonlar o'sha pulni topmasa, shuncha inkubator sotib olmaydi, akalar. Broderimizdan ham sinamoqqa bitta olishgandi, mana jo'ja boqishyapti.